deyarli bar har kuni byudjet mablag'larining noo'rin sarflanishi bilan bog'liq holatlar ko'tarilmoqda xalqimiz tomonidan. Afsuski, xalqimiz, ya'ni soliq to'lovchilar bunday savollarga har doim ham asosli javob ola olmayaptilar. Xolis munosabat ham bildirilmayapti bu bo'yicha. Biz hisob palatasi bilan birgalikda byudjet mablag'laridan samarali foydalanish borasidagi ishlar holatini yaqinda Toshkent viloyati misolida kompleks o'rganib chiqdik. Juda ko'plab tizimli muammolarni aniqladik. Mutasaddilarda byudjetga qo'shimcha manbalar aniqlash borasida tashabbuskorlik, izlanish yo'qligini alohida qayd etib o'tdik. Ayrim hollarda ularning moliyaviy savodxonligini yetishmasligini ham guvohi bo'ldik. Muhim ko'rsatkichlarni qo'shib yozish holatlari ham bularga ham to'liq barham berilmagan. Shu bois hozirdanoq mazkur yo'nalishdagi ishlarimizni tanqidiy ko'rib chiqishimiz, byudjet nazoratini yanada kuchaytirishimiz zarur bo'ladi. Senatning byudjet qo'mitasi hamda boshqarmasi bunday o'rganishlar va tahlillar ko'lamini yanada kengaytirishi. Rahmat. Tizimli muammolar yechimi yuzasidan asosli takliflar ishlab chiqishi lozim.